yekemet olmagan dünya. Kim olaga kim tırnak kazar, turfa neyren savdalar var. Tarazısı büzülgen bazar, bir kemi tulmagan dünya. Dünya, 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 vakfası bulmagan dünya. Yüreklerini dertke toldurup, bir kemi tulmagan dünya. Fırsatları yerdik şaşkenlik, taşvişleri tahtan aşkenlik, deryaları tulip taşkenlik, bir kemi tulmagan dünya. Nalımaktan asla yok fayda, tükis dünya bu başka cayda. Ta azaldan büzülmez kaide, bir kemi tulmagan dünya. İntizor, ular senga hech narsa qilishmadimi? Yo'q. Ko'zim ochsam anam ayol boshimni tepasida turgan ekan. Keyin boshimni siladi. Xuddi onamdek. Hayron bo'lib qoldim. Demak, ular juda ham mehribon oila ekan. Juda ham mehribon oila. Rahmatli onam bilan har doim shu yerga kelardik. Oyim Noilapani juda ham yaxshi ko'rardilar. Qizlar, meni deb shuncha mashmashalarga aralashib yuribsizlar. Hattoki shu uyga o'g'irlikka ham tushibsizlar. Biram o'zimdan uyalib ketyapman. Sevar, faqat o'zimiz uchun deb kelmadik bu yerga. O'sha iflosga pul berib butunlay qutulmoqchi bo'ldik. To'g'rimi qizlar? To'g'ri. Asal, o'g'i otingdan Sevar qanaqa qutulib qoldi? Biz o'sha eski binoga borsak, azizga ketib qopti. Sevarani esa bog'lab qo'yibdi. Ha, bilasanmi? Meni oyim qutqardilar. Qanday qilib? Sen oyini ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim, lekin oyim menga telefon qilib, boshqa u odam sizlarni bezovta qilmaydi dedilar. Yo'q, rostdanmi? Nima, oyina boshqasi yo'qmi? Qizlar, nega menga ishonmaysizlar? Voy, Sevar, senga ishonamiz. Ha, qizlarjon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Sizlarga o'rik sharbati bilan shirinliklar keltirdim. Biram o'rik sharbatini yaxshi ko'raman. U tekin bo'lsa hamma narsani yaxshi ko'radi. Keksa men ikkita yesam bo'ladimi? Ha, bemalol. Osh bo'lsin. Olaylik. Ye, buni ham ye. Hammasi sizlar uchun. Mana, Bahora. Rahmat, Noila opa. Mana. Assalomu alaykum. Qizlar keldingizmi? Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Va alaykum assalom. Bahora yaxshimisan? Ali aka yaxshimisiz? Haligi, Ali aka, uzr, oldizda ham xijolat bo'lib qoldik. Biz shunga majbur edik. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Bo'lar ish bo'ldi. Zuhra qizim, agar men kichkina ayb topsam ham yetim qizlarni kollejdan haydab borishadi. Sen xavotir olma, xo'pmi? Ular hech qachon seni raqibing bo'la olmaydi. Qizim, menga qara. Menga qara. Endi hech qachon men seni sharmanda qilmayman. Men bilasanmi, bularni hammasini, bu gaplarimni, ummagini, hamma narsani meni kechirishing uchun qilyapman, bolam. Bo'ldimi shu moyi? Bo'ldi. Qizim.
ayollarni yomoni bo'lishi mumkin. Lekin onalarni yomoni hech qachon bo'lmaydi. Buni esingdan chiqarma. Sizni yaxshi ko'raman, oyi. Qizlar, sizlar aytgandek kimdir dugonangizlarga tahdid qilibdi. Shunga bu yerga pul izlashga kelgansizlar. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Men o'gay otam. Xo'p. Lekin barcha bo'lgan narsaga men aybdorman. Unday demasal. Bo'lib o'tgan voqealarga hammamiz aybdormiz. Biz mehribonli uyda yashaymiz. Bizning ota-onamiz yo'q. Biz yaqin dugonalarmiz. To'g'rimi, Sevar? To'g'ri. Hammasi uchun sizlarga rahmat. Arzimaydi. Lekin qizlar, endi hech qachon hayotingizlar davomida bunday xatoliklarga yo'l qo'ymanglar. Xo'p? Xo'p, Noila aka. Juda mehribon, juda ham boyvachcha ekan. Siz. Bu qiz juda dangal chiqib qoldi-ku. Yo'q, men unday demoqchi emasdim. Qovunchirib qo'ydim-a. Biz ko'chada kollejga ketayotganimizda turli xil insonlarni uchratamiz. Sizlar esa sodda, oddiy, samimiy, boshqacha inson ekansizlar. Intizor shuni aytmoqchi edi. Adashib ketdi. Ha. Shunaqa qovun tushirib turamiz. Yaxshisi, keta qolaylik. Shamalni chol. Noila aka, juda ajoyib ekansiz. Bora qolaylik endi. Bo'ldi. Ketdik. Bo'pti bo'lmasam. Kelib turinglar, marhamat. Sizlarga rahmat. Xo'p. Ke qizim. Kelib turinglar. Juda yaxshi o'tirdik. Bahora. Aliyaga katta rahmat sizlarga. Yaxshi qolinglar, rahmat. Biz safardan qaytib, ota-onangning o'limini eshitib uyinga bordik. Hech kim chiqmadi. Seni qidirmagan joyimiz qolmadi. Hammadan so'radik. Qarindosh urug'laringdan. Lekin ular bizga hech narsa deyishmadi. Biz seni topa olmadik. Bizni kechir. Noila aka, nega kechirim so'raysiz? Qarindoshlarim voz kechdi-yu mendan. Ko'nikib ketdim. Mana shu qizlar hozir meni oilam. Bahor, bo'pti mana. Bahor, siqilma. Xo'p, ketdikmi? Ketdik. Mayli qizlar, yaxshi boringlar. Yana kelinglar, xo'pmi? Xo'p, rahmat. Xo'p. Xayr, yaxshi qolinglar. Mayli, yaxshi boringlar. Qara onasi, bir zumda uyimiz quvonchga to'lib ketdi. Ko'rdingmi? Hech qachon bunaqa bo'lmagan. To'g'ri aytasiz. Bu qizlar hammasi menga juda ham yoqdi. Intizorcha. Ayniqsa intizorga mehrim bo'lakcha. Xudo xolasa bizni ham oilamizga farzand bo'ladi. Kel o'tirchi. Biznikida hali yana juda ham ko'p xursandchiliklar bo'ladi. Ilohim. Ya. Salom qalaysiz? Salomingizni qabul qildik. Kayfiyatlar qalay? Har doimgidek alo. Qoyil. Tinchlikmi? Ha. Ertaga kechga qayerda bo'lasiz? Uyda tinchlikmi? Yo'q, aniqrog'i muhim bir rejangiz yo'qmi deb so'ramoqchi edim. Yo'q shekilli. Nima siz faqat uyda o'tirishni yoqtirasizmi? Nega so'rayapsiz? Men ham yoqtiraman. Lekin ba'zi paytlari kechki-payt sayrga chiqib turaman-da. Albatta, sayr juda ham yaxshi, foydali. Kayfiyat. Ha, men ham shuni aytaman-da. Nega kulyapsiz? Sardor, nimanidir ayta olmay qiynalyapsiz-a? Aytavering.
Qulog'im sizda. Sezildimi? Unda ertaga kechki payt biror joyda ovqatlanarmiz. Mayli. Roziman. Kelishdiga? Mayli bo'lmasam. Ertaga men sizni albatta kutaman. Xo'p, mayli. Xo'p. Yaxshimisiz? O'rtojon. Voy, kelishgan ekan. Urush men bilan. Kim u? Gaplashamiz, ketdik. Yur, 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 kir. Voy. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Rahmat, kimi ham ketding. Yuribman, ishlab. Dubonam boram, demaysan. Boyagi bola Sardormi? Qo'shning? Ha, nima edi? Nimala deyotuvdi senga? Bilasanmi? Meni kechki ovqatga taklif qildi. Ayyor. Qani menga hammasini gapirib berchi? Nimala bo'lyapti o'zi? Shunchaki kechki ovqatga tamaddu qilamiz xolos. Lekin bilasanmi? Taklif qilgani shunchaki bo'lmadi. Qanaqadir hayajonda uyaldim-i bir nimadir sezildi. Oddiy so'z bilan aytganda, Diyora, ovqatlangani boramiz deganda unda boshqacha edi. Lekin bu taklifi voy, o'zgacha bo'ldi. Voy, o'rtojon, sen sevib qolyapsan menimcha. Nega unaqa deysan? Ko'rinib turibdi-yu. Ko'zlaring porlab ketyapti boshqacha. Kulishdan o'zingni to'xtata olmayapsan. Qanaqa sevgi, Iro? O'zingga qara lekin. Nima? Nima qipti o'zimga? O'zingni xursandchilikdan tiyolmayapsan, ko'rtoq. tuyg'ular. U senga mos. Aytdim-ku, kelishgan yigit deb. Yo'q. Ha, nima? Yomonmi? Hammasini ko'rib turibman. Bilasanmi, o'rtojon, Abdurahmon aka bilan gaplashib, oramizni ochib olishim kerak. Biron nima hozir unga ortiqcha va'da bera olmayman. Sardor juda ham yaxshi yigit, xushmuomila, kayfiyatini ko'taradi. Lekin hozir uni taklifiga rozi bo'la olmayman. Ozgina nos qilib tursam ekan deyman. Tentak bo'lma, aynib qolmasin, o'rto. Voy. Eng muhimini aytish ismimdan chiqib qolibdi. Xo'sh, nima gap? Aytgancha, kafega taklif qildi-ku, u yerga nima kiyib borsam ekan? Shu ham muammomi, o'rto. Eng katta muammo shu. Menda ajoyib fikr bor. Ay turdo. Rozi bo'lsang, agar aytaman. Qanaqa fikr ekan? Qani ayta eshitaman. Roziman. Ey, to'xtab tur. Senga kiyimlarim olib chiqay, xo'p? Qizlar, menimcha oyimning uyi noylapanikidan katta bo'lsa kerak. Hatto ikkita basseyni bor. Bittasi uyni oldi tarafida, ikkinchisi orqa tarafida. Ha, sen oyi hamma joyga bassen qurib tashlagan. Xuddi o'zingni dengizda tasavvur qilganda o'sha basseynlarda cho'mal mazza qilib. To'g'ri, nega bo'lishi mumkin emas? Sevar, rosa soddasana. Hali seni oying bormi? Hali u basseyni uyingga qurib qo'yganmi, yo'qmi? Gapingni qara. Intizor. Meni oying bor, tushundingmi? Ha, bor, bor. Ishonamiz. U yerga kelganimizda Azzaki rostdan ham yo'q edi. Chunki uni oyim yo'q qilgan. Azzaki bo'lsa menga seni o'ldiraman deb tahdid qildi. Keyin o'zidan o'zi yo'qolib qoldi. Xohlasanglar ishoninglar, xohlamasanglar ishonmanglar. Sevar. Sevar. Intizor, balkim notanish odam oltinlarini o'g'irlab Azizga bergandir-a? U bizni tinch qo'yarmikan? Albatta. Xuddi shunday. Nima endi biz qo'rquv ichida yashaymizmi? Ketdik. Menda faqat mana shular bor. Bo'ldimi, shumi? Ey, bo'lmaydi bularing. Nega bo'lmaydi? Bularni hammasi ish bob. Bo'lmaydi bu ko'ylaklaring. Bilasanmi, men oldin Abdurahmon aka bilan yashaganimda ham, uchrashuvga chiqqanimda ham bunaqa hashamatli ko'ylak kiymaganman.
Bo'ldi, Abdurahmon hayotingdan chiqib ketdi. Endi hammasini boshidan boshlaymiz. Sen o'zgarishing kerak, o'rtojon. Boshqacha bo'lishing kerak. Men seni bir salonga olib boraman. Nimadir yangilik qilamiz. Yana ham chiroyli bo'lib ketasan. Voy. Keyin u ko'rganda seni lol bo'lib qolsin. Bo'ptimi? Lekin hech o'rganmaganman. Balki senga taklif bildirar u. Qanaqa taklif? O'zing o'ylab ko'r. Meni gaplarimni o'ylab ko'r, o'rta. Qanaqa bo'lar ekan? Bunaqa ko'ynakli hech ham kiyib ko'rmaganman. Voy, hammasi zo'r bo'ladi, o'rta. Mana meni aytdi dersan. Rostanmi? Albatta. Rahmat senga. Doim meni qo'llab-quvvatlab turasan. Boring. Qo'ysang-chi bunaqa gapni. Do'stmiz-ku axir. Shunaqa kayfiyatim ko'tarildiki, kuch bo'ldi. Zo'r bo'ladi. Hozir men bittasini boplayman. Kimni? Qo'y, hozir bilasan. Balki kerak emasdir, Aziza. Kerak, kerak. Kim o'zi aytsinchi? Hozir ko'rasan. Balki shart master qo'ysingchi? Jim. Alo. Sevara, qizim. Oyi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, oyijon? Rahmat sizga. Ha, yaxshi, rahmat qizim. Arzimaydi. Uxlayotganda yaxshi tushlar ko'r. Yigitlarni ko'p o'ylayverma. Voy. Voy to'pa. Tushunmadim. O'zingni urintiraverma. Erkatoy, tentek qizalog'im. Alo. Uxlashdan oldin sut ichasanmi? Yoki qaynatilgan suvmi? Yaramas. Yo'q, dedim senga. Men seni o'ldim, qo'y var. O'ldiraman seni. O'ldiraman, Aziza, o'ldiraman. Mana bu Aziza hamani oldida meni onamning nomidan telefon qilib ustimdan kuldi. Nima? Maras. Sochingni bahona bersin. Seni otang ham, onang ham yo'q, tushundingmi? Meni ota-onam bor. Ular kelib qani meni olib ketishadi. Mana ko'rasan. Sen o'zingni bosdingmi? Hatto yetaklab haydashga keldi. Yura, yuramas. Ketdi. Meni ota-onam bor. Bir kun kelib meni olib ketishadi. Hammangiz eshitib olinglar. Ishonmaydi, nega? Sevar, bo'ldi, yig'lamagin, bilasan Aziza qanaqaligini. Uni gapiga e'tibor berma, har safar shunaqa ahmoqlik qiladi. Sevar, bo'ldi, yig'lamagin. Xo'p, ota-onangni topamiz. Ular bir kunmas, bir kun albatta kelishadi. Ha, to'g'ri. To'g'ri aytibdi. Keladi, bilaman. Yig'lama, bo'ldi, keladi. Kelishadi. Bo'ldi, bir pas dam olgin. Charchagansan. Kel. Menga qara. O'tiringlar. Aziza bilan boshqacha gaplashib qo'yish kerak. Hali men unga ko'rsatib qo'yaman. Qayerda qoldi ekina? Doim imillab yuradi. Darsga kech qolib. Bahor qayerda?
Bizdan oldin ketgan. Ketib bo'lgan, ha? Ha. Darsga kech qolamiz. Ana chiqyapti. Kutib qolmadinglarmi? Qatta yuribsiz. Asal, nima uchun kuttirding? Ketdik. Ketdik. Qizlar, ketyapsizlarmi? Mayli, yaxshi borib kelinglar. Xo'p, yaxshi ishlar Farida opa. Qizlar, bir narsani sezdim. Muqul boshimga biror bir ish tushsa, oyim meni qutqaryaptilar. Bugun ham bir narsani boshlasammikin? Ey, qo'ysang, chiqdi bo'lma. Ilohim, mana shu qizlarning baxtini bergin. Kim? Men, och eshikni. Voy, tezroq ochmaysanmi? Valaykum assalom. Ugen yaxshimi? Ha. Biram sig'i, ko'chayi. Ketdim. Oyi. Akbarjon yig'lab-yig'lab uxlab qoldi. Qaradim yaxshilab. Ha. Oyi, sochim o'rib qo'ying. Maktabga kech qolyapman. Shtobda shu zarilmi? Shirin? Ukangga ovqatini berishim kerak. Ke. O'rib qo'yasizmi? O'rib qo'yaman. Shirin qizim. Menda xafa bo'lmagan qizim, xo'pmi? Ha. Shukurlarda rosa charchadim. Bilasan u. Oyi, maktabga borib kelay, hamma narsalarda yordam beraman. Idishlayman. Yaxshi. Chaylanardaman. Yo'q, ey. Ha. Mana shu qo'lchalaring bilanmi? Voy, asalim meni. Ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Ke, oxirgacha urib qo'yay. Hozir. Qimirlamasdan tur, xo'pmi? Xo'p. Ana. Ana. Hozir. Ana. Hozir. Ana. Qani? Rahmat, ajon. Ey jonim meni. Xayr. Hey, nima o'qituvchimiz kelmayaptilar? Tovba qildim. O'zing nima uchun o'tirmayapsan? Ha, bu ko'ynagim yirtilib ketadi-yu meni. Ana, ustoz keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolalar, qo'rqmanglar. Bugun jismon tarbiya o'tmaymiz. Xullas, ustozlarning mazasi yo'q. Menga iltimos qildilar. Sizlarga vazifa berilgan, to'g'rimi? Kim biladi mavzuni? Men bilaman, ustoz. Xo'sh. Erkin mavzuda hamma o'zini baxtli oila timsolida aks ettiradigan suratlar chizish kerak. Hamma o'zini bilganicha, to'g'rimi? Ha. Yaxshi. Mohir, yordamlashib bor. Xo'p. Qani? Mana bu yoqdan tarqa. Ha? Bu yoqdan. Aha. Xullas, hamma o'zi o'ylagan suratini chizsin. Tushunarlimi? Sizlar sigir rasmini chizinglar, xo'p? Ko'ramiz. Voy, ol iroda. Rahmat. Zuhra, mana qalbing kabi oppoq varoq. Ko'p gapirma. Mana bu senga. Mana qalam. Rahmat. Rahmat, ustoz. Mana. Rahmat. Va mana.